Qur'on tartili. Boshlang'ich Qur'on ta'limi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم قرآن كريم مخلص لره قرآن طالب لره الله سبحانه وتعالى نين فضل مرحمته إلى قرآن كريم سورة لرن أرغانشتا دوام إتمز. Bugungi suralarni o'rganishdan oldin odatimizga ko'ra Qur'oni Karim fazilatiga doir bir hadis sharifni eslab o'tsak. Abdulloh ibn Amr roziyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Qur'on sohibiga qiroat qilib ko'tarilaver" deyiladi. Dunyoda qanday tartil qilib, dona-dona qilib o'qigan bo'lsang, xuddi shunday tartil qil. Albatta, sening manziling oxirgi qiroat qilgan oyating makonidan bo'ladi, deyiladi. Ushbu hadis sharif juda ham mashhur hadislardan. Bu hadis sharifda Rasul akram alayhissalotu vasallam Qur'on hofiziga, Qur'onni yodlagan kishilarga beriladigan oxiratdagi, jannatdagi ulkan fazilat haqida so'zlamoqdalar. Oyisha roziyallohu anha aytadilarki, jannatning darajalari Qur'onning adadlarichadir. Kim Qur'ondan qancha ko'p yod olsa, uning darajasi shuncha ko'p bo'ladi. Va Qur'on hofizining yuqorisida daraja bo'lmaydi, deganlar. Ushbu hadis sharifning ba'zi bir matnlarida Qur'on sohibiga o'zingda bor, ya'ni xotiringda bor, qalbingda bor oyatlarni o'qi. Oxirgi oyatlarni o'qigan joying sening manzilingdir, deyiladi, deb keladi. Mana shu hadisdan kelib chiqib, Qur'onni yod olish, Qur'onni oddiy o'qishdan fazilatli ekani ma'lum bo'ladi. Chunki o'zingda bor, ya'ni qalbingda bor, xotiringda borini o'qi, deb aytilishi bu Qur'on hofizi. Demak, Qur'on hofizi bo'lish alohida fazilat ekanini, shu bilan birga hayotning so'nggi davrigacha mana shu yodlagan Qur'onini unutmasdan borish lozimligini ushbu hadis sharifdan anglab olishimiz mumkin. Demak, oxiratdagi darajamiz qanchalar yuksalishini istasak, Qur'ondan ana shuncha oyatlarni yod olishimiz, ana shuncha oyatlarga amal qilishimiz darkor. Alloh subhanahu va taolo Qur'ondan ko'proq nasib olishimizni, Allohning kalomidan ulushimiz mo'l bo'lishini, mukammal bo'lishini o'zi muyassar aylasin. Endi sura-i karimalarni o'rganishga kirishsak. Bugun o'rganadigan suralarimizning birinchisi Quraysh surasi. Quraysh surasi Makkada nozil bo'lgan. Mushaftagi tartibi 106 tartib raqami bilan keladi. Lekin nozil bo'lish tartibiga ko'ra bu sura Makka-i Mukarramada, demak 29 sura bo'lib nozil bo'lgan. Sura-i Karimaning ma'nolari bilan keyinroq tanishamiz. Hozir demak Sura-i Karimani o'rganishga o'tamiz. Sura-i Karima 4 oyatdan iborat. Ha, Quraysh degani bu Rasul akram alayhissalotu vasallamning qabilalarining nomi. Bu surada Quraysh so'zi ishlagani uchun va Quraysh ahliga Allohning ne'matlari eslatilgani uchun sura ushbu nom bilan atalgan. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم
لإيلاف قريش. لإيلاف قريش. لإيلاف قريش. إيلافهم رحلة الشتاء. والصيف. إيلافهم رحلة الشتاء. والصيف. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت. فليعبدوا رب هذا البيت. فليعبدوا رب هذا البيت. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم وآمنهم من خوف. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم وآمنهم من خوف. Endi Sura-i Kerime'de sadır buluş ihtimali yukarı bulgen hatalarının ayrımlarını islep ötemiz. Bu surenin birinci kelimesi de köpçilik hata kıladı. Li-ilafi dedi. Li-ilafi. Bunda demek çocuk med ya ulliyse yok ötüşüp kaladı. Bu ise sözünün manası buzuluşiga sebep buladı. Şunun için li ilafi yani ki lamdagi kasrani çalayış holatlari ham bor. Bundan ham ehtiyot bo'lish kerak. Li ilafi deb. Li ilafi. Li ilafi. Demak li ilafi dagi kasra cho'zilmasligi kerak. Ayrimlar shuni ham cho'zadi. Li ilafi Quraysh. Bu hata.
لِإِيلَافِ قُرَيْشِ. Qurayş kelimesini addi adamlarımızdan köpçülüğü rana akılıp, ingilizce kılıp aytış ki adetlenişken Qurayş, Qurayş deyişedir. Bu Özbekleri de kulay, lakin Kur'an tecvidi gezet. Şunun için Qurayş, Qurayş. Şimdi elbette iştilediğin kılıp tuhtaşımız gerek. Qurayş, Qurayş. Şin yok. İştirmeye kaladı. Qurayş, Qurayş. Şinle etken de bir küçü bilen onun demek aldığında örgengemiz tefeşşi degen, yani şavkun, öte ötkür şavkulli degen sıfatı var. Yani o şey sıfatı aynen sakin borgende burtup çıkadı. Qurayş deyip, Qurayş deyip tuhtalgende yani o şey sıfat demek sakin borgende için yine hem burtturup ada etilişi lazım. İlâ fihim de hem şu gel. İlâ fihim, İlâ fihim deyip etişedi. İlâ fihim. İyi elbette çözülüşü lazım. İlâ fihim rihlete. Rihlete deyip etişedi. Ri, e. Ha? Bu hem hata. Ri. Rihlete şitâi. Rihle. Rihlete şitâi. Şitâi de Eşşitâi kelimesi de Şitâi de bir açı var. Kesrenin yok olup. Rihlete-şitâi. Bu hem hata. Rihlete-şitâi. Köp adam vassayif de vassayif deyip saatini bir takıp koyadı. Vassayif. Bu hem hata. Vassayif. Vassayif. Vassayif deyişse tamamen mananı bozup taşıydı. Bunda umuman namaz ham buzuladı. Vassayif dese. Şunun için bunda sad undaşı ekenini unutmasligimiz gerek. Ve vassayif degendegi demek fe'nin şavkunu neham keregiçe ada etişimiz lazım. Vassayif. Karin fe'ni yakşa etmezsek eşitilmeydi. Vassayif. Yok. Fe uzardığı gönlüm fe'ni mesela eşitmeye kaladı. Şunun için vakfda fe sakin bölgende onu borttırıp telaffuz etişke demek ahamiyet veriş gerek. Vassayif. Ef fe şu şavkunun kısamıya iştirildi. Yani öyle şavkunun demek erkin rağ koyup yubarış gerek. Fel ya'budu. Fel ya'budu da köp adam lamını karakala kıladı. Fel ya'budu. Fel ya'budu. Bu hata. فَلْيَعْبُدُوا فَلْيَعْبُدُوا كَيْن فَلْيَعْدَ عَيْنِ Hani o şey, ortaça demek sıkıklıkta aitiş, o yani ki ortaça çözüklükte aitişini unutmasak gerek. فَلْيَعْبُدُوا diye böyle koysak hem hata. فَلْيَعْبُدُوا فَلْيَعْبُدُوا Aynı çözüp koyuş hem hata. فَلْيَعْبُدُوا فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا رَبَّ de رَبَّ sözde, رَبُّن sözde her daima etediğin yapımız benin ikkelesi hem demek cerengliğe çıkışı lazım. رَبَّ رَبَّ birincisi mim yokuşa çıkış. Bu hata. رَبَّ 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 هَذَا الْبَيْتِ هذا ده تلبسش نه اونت مسدك كريك هذا البيت تهم لام نقل قلق لشتن سخلانش لازم هذا البيت هذا البيت لام تبلن قل يبت بو هم تجويد كيكورة دينك نقصان قصبنا نده رب هذا البيت تا ساكن قلب تختل يبت demek sakin ta'da biz ham sıfatını yine ham demek mübalağa bilen biraz burtulup ada etişimiz gerek. Aks halde ta eşitilmeye kaladı. El-Beyt. Bana ta'nı uzadığı adam eşitmeydi. El-Beyt. Ta yok güya. Rabbe hazel-Beyt. Lekin beyt kılıp ta'nı ikide kılış ham hata. T
ha bitta bo'yi qolish kerak. Robba hadzal bayt. Robba hadzal bayt. Mana shunday. Va oldinda ham eslatganmiz t undoshiga, rus tiliga t, rus tilidagi t ga olib borib qo'ymaslik kerak. Balki ta ning o'zini demak, hamz sifati bilan talaffuz etamiz. Al bayt. Mana shunday. الذي أطعمهم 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 ده قلق قلق لامس أطعمهم دي بتغلسة بو المعنى بوزل هذا تمام بوزل بكتاده شنو يمكن أن يطاع أنداش إكانينا أنق ديمك أداء إتشمس كيرك أطعمهم شو بلان برقى أطو أطو دي زمم حاصل قمسل كيرك كيف أدام شنو داقل هذا أطعمهم هد زمم قلسة قلقلا بوليا كندك يوق قلقلا ده خالص ساكن صف ساكن ونداش تلفز يتلاد أطعمهم أطعمهم من إكلاس دهام إخفاء بار من إكلاس دهام غنى بار أطعمهم دهام غنى قلامز Min jo deyam o'rni qilamiz ixfo borligi uchun ixfo qoidasini oldinda eslab o'tganmiz. Ya'ni nunni to'liq aytmasdan jim undoshining mahrajiga yashirish. Ya'ni nutq undoshlar nutq a'zolarini jimning talaffuziga hozirlagan holatda g'unna qilib ushlab turish bu ixfo bo'ladi. Bu joyda mana shu qoida bor. At'amahum min ju' شو جوعون جوعين من جوعين ده من جوعين جوعين ده زمانة شرعتش بوسا بوها من نقصان خصب لنا ده من جوع ديكين ده لابنين چوچايشة كيراك ايشة ديماك صادر بولشل كيراك من جوع وآمنهم من جوع وآمنهم demak ju'in degan tanvinni vavga kiritib olamiz. Ju'in va amanahum. Tanvinni vavga kiritib olib, vavni ikkilantirib aytamiz va g'unna qilamiz. Xuddi mana shunday. Buning ham qoidasini inshaalloh kelgusi tajvid darsimizda o'tamiz kelgusida. Hozircha mana shu eshitganingizdek saqlab qoling. Min ju'in va amanahum. Ju'inda ayin chiqish kerak. Ko'p odam mana shu joyda ayinni tashlab ketib qoladi. Ju'in deb. Yo'q, ayin chiqsin. Ju'in va amanahum. Va amanahum va amanahum da demak va amanahum deyish xato. Va amanahum min xauf min xauf min xauf qalqala qilish. Min xauf bu ham xato. Min xauf nundan tilni olib olmasdan xona aytib olish kerak. Min xauf xaufda vavning talaffuzi ko'pincha xato bo'lib qoladi. Xauf, xauf deb pastki labning o'zidan aytish holatlari bor. Bu ham yaxshi emas, balki vavni ikkala labdan aytish kerak. Xauf, shu bilan birga xauf kalimasida mana shunga o'xshash vav demak vavdan so'ng vav lin bo'lib kelib undan so'ng sokin qilib vaqf qilayotganimizda burun ishtiroki aralashmasligi kerak. Min xom xom qani burundan burunga uryapti. Xof xof mana shu burunga burunni bekitsangiz ham demak to'g'ri eshitilishi kerak. Xov xov xauf fani ham bu yerda ham fani demak shovquni ado topish kerak bo'lmasa bo'lmasa xauf mana xauf fa eshitilmay qoladi xauf xauf fani ana o'shanday urg'u bilan talaffuz etishimiz lozim endi sura karimaning ma'nosi bilan qisqacha tanishib o'tsak bismillahir rohmanir rohim لإيلاف قريش قريشنين لازم تتشي اوچن نما لسه دوام ده آيات كينج دوام آياتنين دوامه بنا طول درده
إيلافهم رحلة الشتاء والصيف ولارنين قش وياس سفر لارن لازم تتشو اچن يعني منا شو اچن بس بارش شرائط لارن حاضر قلب قويدك فليعبدوا رب هذا البيت دمك بس ولار منا شو بيتنين يعني كعبه مؤزمنين Rabbiga ibodat qilsinlar. But sanamlarga, insonlarga, boshqalarga emas, balki Ka'baning Rabbiga ibodat qilsinlar. Uzot allazi at'amahum min ju'in va amanahum min khawf. Ya'ni uzot ularni ochlikdan to'q qilgan, xavfdan omon qilgandir. Qurayshning qish va yozgi safarlari deganda, Quraysh ahli demak Yamanga va Shomga safar qilar edi. Quraysh ahli yozda Yamanga safar qilar, qishda Shomga safar rihlatishdi. Qishda Shomga safar qilar, yozda Yamanga safar qilar edi. Yamandan turli jihozlar, kiyim-kechaklar olib kelardi. U narsalarning aksari, ashyolarning aksari Hindistondan keltirilardi. Quraysh Shomdan esa ko'proq yeb ichadigan, ya'ni yemakka kerak bo'lgan don-dun mana shunga o'xshash narsalarni sotib olishar edi. Ushbu yo'lda oldinda xatar bor edi. Xatar bor edi, xatar shunday ediki, o'tgan qabilalarni, o'tgan karvonlarni yo'ldagi qabilalar talar va ularni mol-mulklarini musodara qilib olishar va boshqa talafotlar bo'lar edi. Ana o'sha talafotlarning oldini olish uchun savdogarlar, karvonboshlar yoki Makka Quraysh zodagonlari, rahbarlari yo'ldagi qabilalar bilan kelishishga majbur edi, ularga qandaydir to'lov to'lar edi. Fil voqiyasi bo'ldi. Keyingi surada inshaalloh fil haqida, fil voqiyasi haqida to'xtalamiz. Fil voqiyasi bo'lganda Qurayshning obro'si ko'tarilib ketdi va demak Allohning inoyati tushgan xalq ekan bular degan ma'no bo'ldi, degan fikr ko'pchilikda tarqaldida. Qurayshliklar bilan demak ularga karvonlarga azor bermaslik, ularni talamaslik, ularga demak talofat yetkazmaslik ahdini berishib, mana shunday sulh tuzildi. Shu bilan Quraysh karvonlari eson omon mag'ribu mashriq tomon borib safar qilib, bemalol tirikchiligini qiladigan va farovon hayotiga o'z tadorigini ko'radigan bo'ldi. Alloh subhanahu va taolo Quraysh ahliga mana shu ne'matni eslatadi va shu ne'matlarni bergan zotga ibodat qilishga ularni chaqiradi. Endi sura karimani to'lig'icha o'qib qo'yamiz. To'lig'icha o'qishdan oldin men bir qoidani ham eslatib o'taman. Mana shu surada har oyatning oxiri, demak, lin deb qo'yamiz. Lin harflari bilan yakunlangan, ya'ni o'zidan oldin fatha kelgan ya va vav undoshlari lin harflari, lin undoshlari deyiladi. Bularning talaffuzida odatdagi undosh holat, undoshning odatdagi talaffuzidan ko'ra biroz muloyimlik hosil bo'lish kerak. Masalan, Quraysh qilib ya'ni qattiq aytish bo'lmaydi. Quraysh va ya degandan ko'ra Quraysh degandagi ya muloyimroq chiqadi. Yoyinki va degandan ko'ra xauf degandagi vav muloyimroq chiqadi. Mana shuni unutmasligimiz kerak. Ushbu suraning oyatidagi har bir oyatlarning oxirida lin bor. Demak, al-bayt, yoyinki yana vassoyif, vassoyif kalimalari mana shularning har birida ya va vav undoshlarini biroz muloyimroq talaffuz etamiz. Shuning uchun ular cho'ziqroq talaffuz etiladi. Vassoyif emas. Min xauf biroz cho'ziq talaffuz qilinadi. Buni inshaalloh o'zining qoidalarini vaqti kelganda o'rganamiz. Hozircha mana shu. Biroz cho'ziqlik bilan, ya'ni aniqroq ikki harakat cho'ziq bilan vaqf qilamiz. Bismillahir Rohmanir Rohim.
لِإِيلَافِ قُرَيْشِ إِيلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُم مِّن جُوعٍ وَآمَنَهُم وآمنهم من خوف خب bugün ikinci surani ham o'rganib qo'yamiz. Inshaalloh kelgusi darsimizda yana ikkita sura o'rganamiz. Undan so'ng namozliklarni o'rganishga kirishamiz. Shuning uchun ushbu bugungi va keyingi darsimizda ikkitadan surani o'rganishni rejalashtirdik. Umid qilamiz, o'rganuvchilarimiz demak bir oydan beri bu darslarni o'rganib, o'zlashtirib borib malakalari oshgan. Inshaalloh ikkitadan surani ham o'zlashtira oladilar. Navbatdagi sura Fil surasi. Fil surasi ham Makki suralardan. Mushaf tartibida 105-chi sura, lekin nozil bo'lish tartibida 19-chi o'rinda nozil bo'lgan. Fil bu o'zimiz bilgan hayvon, fil hayvonining nomi. Bu suraga bu nom berilishining sababi Alloh subhanahu va taolo bu surada oldingi suradagi kabi Qurayshlarga, arablarga inom etgan, ko'rsatgan mo'jizasi ne'matini eslatadi, fil hodisasini eslatadi. Fil hodisasida Alloh subhanahu va taolo Ka'bani o'z baytini saqlab qolgani va uni tormor qilmoqchi bo'lgan, uni barbod qilmoqchi, yakson qilmoqchi bo'lganlarni o'zlarini Alloh qushlarning og'zlaridan tushgan toshlar bilan tilka pora qilib halok qilganini eslatadi. Habashistonda Abraha degan podshoh bor edi. Abraha o'sha paytlarda demak Rumning bu Afrikadagi vakili hisoblanardi. U nasroniylik diniga e'tiqod qilgani uchun o'zining vatanida Qullays degan bir qasr bunyod qildi. Maqsadi odamlarni mana shu joyda ibodat qilishga, shu joyni ziyoratgoh qilishga o'rgatish edi. Lekin u bilmas ediki bunday tuyg'u, bunday din faqatgina Allohning o'zining irodasi bilan, u zotning o'zi joriy qilgandagina bandalarga sunishi va bandalarga singishi mumkinligini anglamas edi. O'zichasiga bir uy qursam, bir narsa qilsam, odamlar shuni qabul qilaveradi deb o'ylardi. Lekin bu o'ylagan narsasiga erishish uchun u demak Ka'bani buzishdan ham toymaslikka yetib bordi. Qurgan qasriga hech kim bormadi, biroq uni bir tinga olmadi. Biroq ba'zi bir kishilar borib, u yerga borib najosat to'kib, qurgan ibodatxonasini nopok holatga olib keldi. Bundan darg'azab bo'lgan hukmdor o'sha vaqtlarda fillar bilan urush qilishga bo'yicha mashq qilib, nihoyatda tajribasi oshib turgan edi. Men fillar bilan Ka'bani yakson qilaman. Uni yo'qotsam, shunda mening qurgan bu ziyoratgoh ibodatgohimga odamlar kelib ibodat qiladigan bo'ladi degan xayolda Ka'ba tomon yo'l oldi va lashkarlar bilan yetib kelib Ka'bani buzishga harakat qildi. Ka'ba Makka mukarrama aholisi o'sha vaqtda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning bobolari Abdul Muttolib Makkaning kattalaridan edi, yo'l yetakchisi edi. Hammalari shaharni tashlab tog'larga chiqib ketishdi. Abdul Muttolib aytdiki, biz
bu Allah'ın üyü, Allah özünün üyünü, özü himaye kıladı. Biz özümüzü himaye kılaylık. Dedi de Kabe'nin eşiğine halkasına asılıp Allah'a dua kıldı. Parvardigar özünün beytin, bizim ziyaretgahımız, ibadetgahımız özünün asıl edip duayı, ilticalar kıldı. Ve Allah özünün mucizesini görsetti. Onlar Kabe'nin basışka gelgende filler yürüşke kadem basmadı. Şu vakit Osmanlı birden gayri tabii kuşlar payda oldu. Ayet-i Kerime'de onların demek top top bulup gelgene alahide eslenedi. Top top bulup gelip tumşukları da sapal taşçalar deyildi. Sapal taşçalarını adamlar üstünden yağdırdı. Onlar ilme teşhip olup yani öşecayla leşkeru hamme hammesi halak buldu. Fakat Abraha yani öşe barmağları azaları tilke parı bugün halette öz yurtkiye kaytıp bardı ve yurtkiye yetip bargende halak buldu deyildi. Allah halkıya onu ibret kılış için bana şu haletini irade kılgen idi. Fil vakiyası Resulullah Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın tevellüllerden 50 gün aldın sadır bulgen. Bunu Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın dünyaya gelişlerine demek bir hoşhaber sıfatı da hem kabul kılınadı. Resulullah Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın gelişlerden bir derek. O zat aleyhissalatu vesselam'ın gelişlerine zeminini tayyarlaş manaları var idi bu hadisede. Şunun için Resulullah Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın tevellüt topken yerlerini fil yeri ateş ham ürüf bulgen. Bana şöyle fil vakiyasından 50 gün ötüp Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam dünyaya gelgenler. Allah o zatının kabirlerini özünün salatu selamı bilen muattel eylesin. Sure-i Kerime 5 ayetten ibaret. Demek indi surenin örgenişe kilişsek hem buladı. Euzu billahi mineşşeytanirracim. بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل ألم يجعل كيدهم في تضليل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم
طَيْرًا أَبَابِيلَ وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ ترميهم بحجارة من سجيل ترميهم بحجارة من سجيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول فجعلهم كعصف مأكول فجعلهم كعصف مأكول Endi Sure-i Kerime'de sadır buluşu küp ücreydigen hatalar bilen tanışamız. Alam tara kayfa deydi ki bu da. Alam tara kayfa. Bu tecvidge göre hata. Doğru namaz bozulmaz. Lekin tecvidge göre hata. Alam tara. Yani şu ra'nı yoğun kılaman deyip tanı yoğun kılıp koymasın gerek. Alam tara. Alam tara. Bu hem hata. Alam tara. Kayfa fa'ala. Kayfa fa'ala de. Köp adam fa'nin kayfadagi fa'ning fathasini chala aytib qo'yadi. Kayfa fa'ala? Kayfa fa'ala? Natijada fa'lar bir-biriga yopishib ketgandek bo'lib qoladi. Kayfa fa'ala? Demak, fa'ning fathasini aniq aytish kerak. Kayfa fa'ala robbuka? Demak, robbuka kalimasida robb so'zida har ikkala ba'ni jalangli aytamiz, buni yana qayta ta'kidlaymiz. بأصحاب بأصحابنا بأصحاب قارن يابر بأصحاب دب أي شيء حمر وهم تشرب ترى بأصحاب الفيل بو خطأ بأصحاب الفيل صادنا سين دب أي تقول ما استكيرك بأصحاب دب بأص بند سين بقول هذا بندهم ما نرجع فطرية هذا بأص صاديون بأصحاب الفيل شو بلن برجع صادنا كيف آدم لابد شو شيء تدري عايش كهام آدم لعن بأص أبوهم درس مس يحش مس صاد سينين يوغن خلاص بأصحاب الفيل بأصحاب الفيل دهم لم نقل خلقلش حالات لربار بندن هم سخلنش مسكيدك ألم يجعل يجعل ده جمنا دمك تل أورتاسنا عيتمز و أنا خلقلشنا أنت مسكيدك كيدك يجعل يجعل خلقلق المسيس جيم طولق أداة طب مايدا شو نقولشون خلقلق بلان يجعل يجعل كيدهم في تضليل
Mana shu joyda kayda hum mim ikkala labdan aytiladi. Fi faham lab undoshi pastki lab bilan demak kurak tishlaridan hosil bo'ladi. Mana shu lab ikkala undosh ham labdan hosil bo'lgani uchun gohida mim mana shunday holatda, ya'ni fa yoki va undoshiga yo'liqqanda chala aytilish holatlari bor. Bundan tajvid ulamolari alohida ogohlantiradilar. Jumladan Ibnul Jazariy rahmatullohi alayh buni alohida o'z tajvid kitobida ta'kidlab o'tgan. Demak, chala aytsa qanday bo'ladi? Kaydahum fi mim yaxshi chiqmayapti, to'liq chiqmayapti. Kaydahum fi tadlil mana shunday. Dodni yo tazlil deb z qilib aytishadi. Bu tamom xato narsa. Tazlil bo'lsa so'zning ma'nosi ham o'zgarib ketadi. Ba'zan dod qilib dod deb dodni o'z mahrajidan aytishadi-ku, lekin qalqala qilib qo'yiladi. Tadlil bu ham xato. Tadlil esingizda bo'lsa, biz Qur'on tartili darsligimizning demak nutq undoshlariga doir darslarida dod undoshi bilan tanishganimizda uning istitola degan sifati borligini eslab o'tganmiz. Ana o'sha istitolasi demak dodning sokin bo'lganida bir oz demak ushlab talaffuz etilishi, bir muddat tutilibroq talaffuz etilishini anglatadi. Bunda til tishga urilgan paytda biroz oldiga sirg'alib qo'yadi. Mana shuni istitola, ya'ni cho'zilib qo'yish deyiladi. Sokin bo'lganida ushbu sifat demak to'liq namoyon bo'ladi. Tadlil desa istitolasi tushib qoladi. Shuning uchun tadlil deb bir demak bir lahzaga dodni ushlab demak tutilish bilan talaffuz etish kerak bo'ladi. وأرسل عليهم طيرا أبابيل demak طيران so'zini tayran deb o'qish ko'p ammo odamlarimizda bor, bu xato bo'ladi va agar bunga beparvo qaralsa namozga ham fitr yetishi mumkin. Shuning uchun buni albatta tayron ababil demak tayron ababilni ko'p odam tayron ababil deb qo'shib yuboradi. Tayron ababil bu ham durust emas. Tayron ababil hamza chiqishi kerak. Agar tayron ababil desangiz hamza tushib qoladi, tanvinga fatha bergan bo'lasiz. Tayron ababil, shuning uchun fatha bu yerda fathadan oldin hamza bor, hamza to'liq talaffuz etilishi kerak, tanvinning nuni ham to'liq aytilishi kerak. Tayron ababil tarmihim da re yo'q, ro yo'g'on bo'ladi. Tarmihim emas tarmihim bi hijarada bini kasrasini to'liq aytish kerak, haning kasrasini ham. Bi hijaratin kasra to'liq chiqmayapti. Bi hijaratin min sijjil bu joyda ham min sijjilda ham ixfo qoidasi bor. Nunni jimning mahrajiga yashiramiz. Min sijjil sijjil kalimasida jimni aynan tilning o'rtasidan aytishga alohida e'tibor berish kerak, bo'lmasa bizning tilimizda j undoshini chga moyil aytish bor. Mana masjidni machit deymiz. Sijjilda ham xuddi shu narsa bo'lishi mumkin. Sijjil xuddi ch undoshiga o'xshash tovush hosil bo'lib qolishi mumkin. Bu ham qo'pol xato. Shuning uchun aynan tilning o'rtasidan aytishga harakat qilish lozim. Sijjil ikkalasini ham bitta joydan. Sijjil emas. Sijjil faja'alahum mana shu faja'alahum kalimasini ko'p odam faja'alahum deb o'qiydi. Xuddi jim sokindek. Faja'alahum bu ham xato.
bu umuman xato bo'lib hamki, u ma'noni buzadigan xato. Faja, faja'alahum, faja'alahum mas. Faja'alahum, faja. Buning uchun qanday buni biz to'g'ri talaffuz qilishni o'rganishimiz mumkin? Fa jim degi fathalarni to'liq talaffuz etishimiz kerak. Faja, faja'alahum. Ikkalasidan bittasida fatha chala bo'lsa, o'z-o'zidan demak jim sokinga o'xshab, sokinga moyil bo'lib qoladi. Ka'asfim, ka'asfim ma'kul. Ka'asfinni ko'p odam kasfin deydi, kasfin. Go'yo ayn sokin bo'lgandek, yo'q. Ka'a, ka'asfim. Buni ba'zan ba'zi qorlarimiz bo'lib qo'yadi. Ka'asfim. Go'yo kas alohida kalima yo'q, fin alohida kalimadek. Bu bo'lish demak tinglovchiga xuddi sözlarning demak tarkibi boshqacha dek bir ma'noni yetkizib qo'yishi mumkin. Shuning uchun kas sodni aytib ketidan fa'ni aytish kerak. Kasfim, kasfim ma'kul. Kasfindagi nunning tanvinning nunini ham mimga idg'om qilinadi, mimga kirishtirib yuboriladi. Shuning uchun mimga bu yerda shadda ham qo'yib qo'yilgan. Mana ko'rishingiz mumkin. Mimni ikkilantirib o'qiysiz demoqchi. Ka'asfim ma'kul. Mana shu joyda fa'ni aytilmay, fa'ning aytilmay qolish holatlari ham bor. Ka'asfim, qarang. Ka'asfim, ha? Fa eshitilmadi. Ka'asfim, ka'asfim ma'kul. Ma'kul kalimasida hamza sokin bo'lib kelyapti. Buni ham tebratib qo'yish holati ko'p. Ma'kul, ha? Ma'kul. Xuddi hamzani qalqala qilgandek. Bu ham yaxshi emas. Ma'kul, ma'kul. Mana shunday talaffuz etishimiz lozim. Endi Sura-i Karimaning ma'nolari bilan tanishamiz. Bismillahir Rohmanir Rohim. Robbing fil sohiblarini qanday qilganini, nima qilganini ko'rmadingmi? Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Robbing fil sohiblariga qanday munosabat qilganini, ularni nima qilganini ko'rmadingmi? Alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Ularning makruh hilasini zoyi ketkazmadimi? Va arsala alayhim tayran ababil. Ularning ustiga top-top qushlarni yubormadimi? Tarmihim bihijara. Tarmihim bihijaratin min sijjil. Ularga loydan pishirilgan toshlarni otadigan, ya'ni sapol toshlarini ularga otadigan. Va faja'alahum ka'asfim ma'kul. Ularni qurt yeb tashlagan o'simlikka o'xshatib yubormadimi? Ya'ni bu yerda oldin tarmihim bihijaratin min sijjil qushlarning qush sifati hisoblanadi, ya'ni ularni loydan pishirilgan tosh, ularga loydan pishirilgan toshlarni otadigan qushlarni, top-top qushlarni yuborganini ko'rmadingmi? Alloh ularni mana shunday qilib qurt yeb tashlagan o'simlikka o'xshatib qo'ydi. Mana shunday qilmadimi degan ma'noda bu suraning boshidan oxirigacha tanbih sifatida berilgan so'roq ma'nosida jumlalar, demak, joylashtirilgan jumlalar ishlatilgan. Shunday qilganini ko'rmadimi, shunday aytganini ko'rmadimi deganda ko'rgan-ku, nega insofga kelishmayapti degan ma'no tushuniladi. Endi Sura-i Karimani butunicha o'qib qo'yamiz. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil.
أَلَمْ يَجْعَلْ كَيْدَهُمْ فِي تَضْلِيلٍ وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ تَرْمِيهِمْ بِحِجَارَةٍ مِّن سِجِّيلٍ تَرْمِيهِمْ بِحِجَارَةٍ مِّن سِجِّيلٍ فَجَعَلَهُمْ كَعَصْفٍ مَأْكُولٍ Şu cayda bitti kaydana men istatıp ötüp bugünkü dersimizde yekün yeseymen tarmihim bi hicarada mimne etkenimizde biroz odatdagidan ko'ra bo'shroq aytamiz va ikki harakat g'unna qilib ushlab o'tamiz. Tarmihim bi hijara deb ketmaymiz. Tarmihim bi hijara ikki harakat miqdorida g'unnani ado etib o'tish lozim. Mana shu qoidani ham unutmasligimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo bugungi o'rgangan suralarimiz ma'nolarini dillarimizga joylasin. O'zining kalomi nurlari bilan yuzu közümüz, içu taşımızın münevver eylesin. Kur'an'ını okup örgənişimizde pervardigarı alam, özü mədətkar bursun. Üç bu dersimizde qatnaşıb, bunge iştirak etib, bunge kund kılıb, Sure-i Kerimelerini örgənə etkən, bundan istifadə qalayatkən bərçə azizlerimizge Allah subhanahu wa ta'ala sabr-u salvan, sabat birsin. Özü bu örgəngən qaydalarımızını, suralarımızını özləşdirib barışlarını asan eyləsin. Bu qılgən hərəkətlərinin hər biri Allahın huzurunda uluq əcir savab bulub bitirişini, səmərəsi mülkül buluşunu, dünya və ahirətdə baxt-u səadətlərgə səbəb buluşunu Pərvərdigar aləm özü nəsib etsin. Allah özündən soruyumuz, Qur'anını dillərimizin nuru qılgın, gözlərimizin ziyası qılgın, yurtimiz, ilimizgə Qur'an nurini yana ham kengroq yoyilishini Alloh o'zing nasib aylagin. Ulug' bir tadbir, o'zingning kaloming musobaqasi arafalarida, musobaqaga tayyorgarlik ishlarida ustida turibmiz. Parvardigor, o'zing bu tadbirlarni yurtboshimiz, mutasaddi rahbarlarimiz ko'zlagandan, xalqimiz kutgandan ko'ra yuqori saviyada. Biz umid qilgandan ko'ra fayizli, samarali, barakotli tarzda o'tishini Parvardigor o'zing nasib aylagin. Alloh Qur'on nurini yurtimizda yana ham nurafshon bo'lishini, avlodlarimiz, farzandlarimizdan buyuk qorlar, u Qur'on ustozlari ko'plab chiqishini o'zing nasib etgin. Alloh Qur'onni dunyoda yo'lboshchimiz qilgin, qabrda munusimiz etgin, oxiratda shafoatchimiz, jannatda rafiqimiz aylagin. Qur'oni Karimni elimizga, xalqimizga yetib borishda xizmat qilayotgan barcha azizlarimizni Alloh Qur'on shafoatiga musharraf aylagin. Bu bo'layotgan tadbirlarimiz, qilmoqchi bo'lib turgan barcha harakatlarimizni Alloh o'zing hammalarimizga zafar va nusrat ato qilgin. Alloh o'zing duolarimizni ijobatini berib, so'raganimizdan, o'ylaganimizdan afzallarini o'zing hammamizga karam aylagin. Parvardigor olam duolarimizni qabul etsin. Kelgusi darsimizda ehson omon yana uchrashib Qur'oni Karim suralaridan yana ikki sura Asr va Humaza suralarini o'rganishimizni Alloh o'zi nasib etsin. O'sha kunlarga ehson omon borib yana diydor ko'rishimizni Parvardigor o'zi muvaffaq aylasin. E'tiborlaringiz uchun tashakkur. Inshaalloh kelgusi darsimiz, demak, 1-yanvar shu bo'yi yana yerga ko'rishamiz ekan sizlar bilan. Miladiy sana bo'yicha kelasi yilga ko'rishamiz. Kelasi yilning 1-kuni dushanba kuni inshaalloh mana shu kechki soat 8 da navbatdagi darsimizni qilib
dersimizni ötüp inşallah Kur'an-ı Kerim surelerini örgenişke bağışlengen demek derslerimiz nihayesine yeterdi vaktin çelikke. Ondan keyin namazlık zikirlerini örgenemiz. Ondan keyingi işlerini Allah nasip etse keyin maslahatını kılamız. Etibarlarınız için yine bir bar rahmet. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.